O'ziga xos sirlarni bag'rida yashirgan dengizko'l haqida tiriklik alomati bo'lmagan manba sifatida gapirib kelinadi. Suvi tarkiban juda sho'r bo'lgan ko'lda biror jonzotning yo'qligi bois balki ko'l kishini ko'p ham o'ziga tortavermaydi. O'tgan safargi sayohatimizda qaysidir ma'noda biz ham bu fikrlarda jon bor degan xayollarga borgandik. Lekin ko'lning jozibasi va maftunkor tabiati ko'nglimizda yana bir bor shu yerlarga kelish ishtiyoqini tug'dirgandi. Olam yashilligining aynan dengizko'lga ko'rsatgan ta'sirini o'z ko'zimiz bilan ko'rish umidida poyonsiz cho'l oralab 100 kilometrdan ortiq masofa bosib ko'lga yetdi. Ko'rib turganingiz mana bu qizg'aldoqlar boshqa yerda emas. Aynan dengizko'l qirg'oqlarini bezaganiga birda ishonish qiyin. Lekin ko'rganlarimiz ayni haqiqat edi. Ko'l bo'yi anchagina yashillangan, hududga xos o'simliklar muattar hid taratib turardi. Bahorning mayin shamoli manzaraga xos va mos ko'ngilga xush yoqardi. Mirishkor tumanining Buxoro viloyati bilan tutash hududidagi ushbu ko'l haqidagi manbalar juda kam bo'lsa-da, 10-asrda arab geografi Ibn Xavqal tomonidan chizilgan O'rta Osiyo xaritasida ushbu ko'l Bahrul Buxoro, Buxoro dengizi nomi bilan ko'rsatilgan. Muhammad Narshaxiyning yozishicha ko'lning kengligi 20 farsax, ya'ni 140-160 km bo'lib, Buxoro daryosining ortiqcha suvi shu ko'lga yig'ilgan. Hozirda ko'lda baliq bor yoki yo'qligi bizga noma'lum. Biroq ko'l uzra uchib yurgan qushlar, gala-gala yovvoyi o'rdaklar to'dasi allaqachon bu yerlarni o'ziga makon qilib olibdi. O'tgan safar qirg'oqda ulkan tuz toshlarini kuzatgandik. Bu safar unday bo'lmadi. Qirg'oqdagi katta-katta tuz toshlari yomg'irda erib bitgan ekan. Demak, bu yerlarda ham hayot qayta jonlanayotgandek. Ko'lga boqib undagi ajoyibotlardan hayratimiz osharkan, sarflagan vaqtimiz behuda ketmaganiga yana bir bor amin bo'ldik.